Abror Muxtor Ali hibsga olindi. 6-fevral kuni jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudi qarori bilan taniqli bloger va diniy voiz Abror Muxtor Ali qamoqqa olindi. Aytishlaricha uning qo'lga olinishiga Munisa Rizayevaning arizasi sabab bo'lgan. Ana bittasi men sudga beraman, anaqa manaqa deb chiqdi-yu. Undan kattaroqiga bermaydimi? Qo'rqadigan joyim bormi ulardan? Video davomida yana boshqa tafsilotlarni ham ochiqlaymiz. Videoga albatta bittadan like bosib qo'yasiz, fikrlaringizni esa izohlarda yozib qoldirasiz degan umiddamiz. Unda biz boshladik. UzGlobal TV. Yurtdoshlarimizga yangilik. Endilikda davlatimiz tomonidan Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar, Kazan, Novosibirsk shaharlariga avtobus qatnovlari yo'lga qo'yildi. Qatnovlar bo'yicha ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Bundan bir muddat avval ijtimoiy tarmoqlarda Abror Muxtor Alining Munisa Rizayeva va uning turmush o'rtog'iga nisbatan aytgan haqoratomuz video murojaati tarqalgandi. Keyin u erni sunnat qilindi, anaqa qilindi, u yaxshi taqvodor ekan deyildi. Qatta gasnistada shampanskini qo'yib qo'yib, ular to'ydan keyin nima ishlarni qilib yuribdi? Islom shumi, tasavvuf deb qo'yadi. Xonanda esa Abror Muxtor Aliga javoban hozirda chet el safarida ekani, bundan 3 yil avval ham u tomonidan haqoratlangani va bu safar O'zbekistonga qaytganda shikoyat arizasi kiritishini ma'lum qilgandi. Chora ko'raman va 3 yil oldin meni rosa qiyinbat qilib so'kkan shu odam. Endi javob beradilar gaplariga. Hamma videolar bor, isbotlari bilan ko'rishamiz, gaplashamiz. Ko'zimga qarab bir suhbat qilsinlar men bilan. Gapirsinlar. Ana bittasi men sudga beraman, anaqa manaqa deb chiqdi-yu. Undan kattaroqiga bermaydimi? Qo'rqadigan joyim bormi ulardan men? Ular o'qigan kitobni men yozganman. Men bir jinoiy gap gapirayotganim yo'q. Ha. Bir kishining oilasiga aralashmayman. Xohlasa maymun bilan turmush qursin. Xohlasa buqaga erga tegsin. Menga qizig'i yo'q. Uni tanlovi. Demokratik jamiyat xohlagan. Xohlasa ateist bo'lsin, buni ishi. Lekin shuni o'rnak qilib ko'rsatib odamlarga, "Ha, mana mashinaqa ko'rdinglarmi?" demasin. Uni hayoti musulmoncha hayot emas. Aldashmasin, odamlarning ko'zini shamg'alat qilishmasin. Xohlagan ishini qilsin, xohlasa ishtonsiz yursin menga desin. Uni tanlovi. Men ko'rmayman zotan uni qalarini. Uni hayot. Sudga beramiz. Bir kuchingizga ko'raylik chiqadi. Yuridikani mana salpar o'qiganman, bilaman. Nima deb gapirish yaxshi bilaman. 6-fevral kuni jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudi qarori bilan taniqli bloger va diniy voiz Abror Muxtor Ali qamoqqa olingan. Kunuz manbasiga ko'ra, u ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 194-modda Ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablarini bajarmaslik va 195-moddasi ichki ishlar organ xodimlarining o'z xizmat burchlarini bajarishlariga qarshilik ko'rsatishda ifoda qilingan huquqbuzarliklarni sodir etishda aybli deb topilgan. 7-fevral kuni esa Telegram ijtimoiy tarmog'ida diniy bloger Abror Muxtor Alining qo'lga olinishiga xonanda Munisa Rizayevaning shikoyat arizasi sabab bo'lgani haqida xabarlar tarqala boshladi. Tergov hujjatlariga ko'ra Abror Abduazimov ijtimoiy tarmoqlar orqali 1725 nafar shaxsga nisbatan haqoratomuz izohlar yozgan. Bundan tashqari u o'zining video chiqishlari orqali 161 marta so'kingan. Hozirda uning boshqa jinoyatlarga aloqadorligi tekshirilmoqda. Voqealar rivojini esa aynan bizning kanalda kuzatib borishingiz mumkin. O'zingizni ehtiyot qiling, biz yana ko'rishamiz.